Bugun 1-aprel günü viloyat hokimi Botir Zaripov Eron Islom Respublikasining O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisi Hamid Nayirobodiy bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuvda Eron va O'zbekiston o'rtasidagi aloqalar, ta'lim, madaniyat, savdo-iqtisodiy va investitsiyalar, turizm sohasida izchil rivojlanib, barcha hamkorlik yo'nalishlarida muvaffaqiyatlarga erishib kelinayotgani yuksak baholandi. E'tirof etilgandek, so'nggi yillarda hukumatlarimiz tomonidan savdo-iqtisodiy, sanoat, investitsiyaviy, transport va logistika, madaniy, gumanitar va ilmiy-texnologik sohalarda hamkorlikni yanada rivojlantirish masalalariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bugungi kunda Buxoro viloyatida 360 dan ortiq xorijiy investitsiyalar ishtirokidagi korxonalar faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, viloyatimiz tadbirkorlari va Eron Islom Respublikasi kompaniyalari hamkorligida turli sohalarda qo'shma loyihalarni amalga oshirish natijasida hozirda 25 ta xorijiy investitsiyalar ishtirokidagi korxonalar faoliyat ko'rsatmoqda. Shu bilan birga Eron Islom Respublikasi Buxoro viloyati bilan tashqi savdo aylanmasi yuqori ulushga ega bo'lgan 5 ta davlatlardan biridir. 2019-yilda viloyatimiz va Eron Islom Respublikasi o'rtasidagi o'zaro tashqi savdo aylanmasi 97.2 million dollarni tashkil etib, 2018-yilga nisbatan 2% o'sgan. Shu jumladan eksport hajmi 62.9 million dollar va import hajmi 34.3 million dollarga yetgan. 2020-yilda pandemiyaga qaramay, viloyatimiz va Eron Islom Respublikasi o'rtasida o'zaro tashqi savdo aylanmasi 90.5 million dollarni, eksport hajmi 76.5 million dollarni va import hajmi 14 million dollarni tashkil etgan. 2021-yilda esa viloyatimiz va Eron Islom Respublikasi o'rtasidagi o'zaro tashqi savdo aylanmasi 133.1 million dollarni tashkil etib, 2020-yilga nisbatan 47% o'sgan. Shu jumladan eksport hajmi 102.9 million dollar va import hajmi 30.2 million dollarga yetgan. Joriy yilda biz tashqi savdo aylanmasini 250 million dollargacha yetkazishni hamda to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar hajmini yanada oshirishni rejalashtirganmiz. Shu munosabat bilan hurmatli Hamid Nayirobodiy janoblari, Eron ishbilarmon vakillarini Buxoro viloyatida investorlar uchun yaratilgan barcha imtiyozlardan foydalangan holda paxta xomashyosini chuqur qayta ishlovchi yengil sanoat korxonalari bo'yicha klasterlar tashkil etish, tekstil mahsulotlarini ishlab chiqarish, zamonaviy mehmonxonalar qurish, gastronomik va ekoturizm sohasi subyektlarini ochish, elektrotexnika jihozlarini ishlab chiqarish, qurilish materiallarini ishlab chiqarish, farmatsevtika sohasida loyihalarni tashkil etish hamda erkin iqtisodiy zonalarda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini saqlash va qayta ishlash texnologiyalarini o'rnatish, yengil sanoat korxonalarini tashkil qilish kabi yo'nalishlarda hamkorlikka taklif etamiz, dedi viloyat rahbari muloqotda. O'z navbatida Hamid Nayirobodiy samimiy qabul uchun minnatdorlik izhor qilarkan, O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlar va o'zgarishlar hamda ushbu davlat tashqi siyosatidagi o'zaro ishonch va hurmat, teng huquqlilik va manfaatlarni hisobga olish, ochiqlik va yaxshi qo'shnichilik tamoyillari asosida konstruktiv va pragmatik yondashuvga to'xtalib o'tdi. Shunga ko'ra, elchi hamkorlik aloqalarini rivojlantirishga tayyor ekanligini ma'lum qildi. Uchrashuv yakunida kelgusida hamkorlikda amalga oshiriladigan rejalar belgilab olindi.